nima uchun loyihaviy nomi Turon? Bir Iron bor ekan, bir Hind bor ekan, Hindiston, bir Xitoy sivilizatsiyasi bor ekan, shularga qarshi tura oladigan Turon atamasini ishlatishimiz kerak. O'zimiz o'sha yerda yirik-yirik olimlarimiz o'zlari bilmagan holda manbalarda qayd etilgan yaxlit tariximizni, o'tmishimizni bo'lib parchalashga harakat qilganimiz sezilib qoldi. Loyiha o'sha avvalgi tarixchilarning xatosini to'g'irlash, yagona Turonni olib chiqish. Shundaymi? U o'sib kelayotgan yoshlarni nimasini singdirish kerak deb hisoblayman. Dunyo qarashini. Buni masalan maktab darsliklarini ko'radigan bo'lsak, O'zbekiston maktabidagi darsliklarni, tarix darsliklarida masalan men o'zim topolganim yo'q. Ular aslida umumiy Turon madaniyatining, Turon sivilizatsiyasining bir bo'lagi ekanligini ko'tarib chiqyapmiz. Bu hudud alohida sivilizatsiya o'rtasida. Bitta bu O'zbekistonga taalluqli emas, boshqa o'sha 5 yil respublikaning hammasida ham xuddi shunaqa ahvol. Hammasi o'sha oldin sovet davrida chizib berilgan qoida bo'yicha qoidadan chiqib keta olmayapti. Va bizda hozir shunaqa tendensiya ketyaptiki, bir-biriga nizo qo'zg'atish, bir-birini millatlararo yoki etnik nizolarni yoki o'sha joy, geografik joyini talashish yoki kimadir ota-bobosi ulug' bo'lgan ota-bobo meniki edi, seniki edi degan narsalarni talashish. Bitta mintaqada yashab turib yoki bitta suvdan ichib turib, bir-biriga boshqacha ko'z bilan qarashyapti. Bu madaniyat agarda uni barcha yutuqlarini o'ziga xos jihatlarini qamrab oladigan bo'lsak, alohida sivilizatsiya ekanligini g'oyasini ko'tarib chiqmoqchimiz. Turon zamindagi hamma xalqlar birgalikda begona qo'shni tashqaridan kelgan bosqinchilarga qarshi birgalikda kurashgan. Hozir shunaqa xavf-xatar yo'q deb hisoblaydigan bo'lib, hamma o'ziga yo'q, bu mani yerimidi, bu mani joyimidi, mani ota-bobom joyi deydigan bo'lsa, tashqaridan keladigan xavfga kim kurashadi? Hamma o'zi alohida kurashadimi? Tashqaridan qalbiga qaragan odamlar, u hindistonlik bo'lsin, u yevropalik bo'lsin, mana bu sivilizatsiya degani aynan Xitoyning bu ko'rinishi ekan-ku, bu Ironning bir ko'rinishi ekan-ku deya olmaydi. Chunki Turon o'ziga tamomila o'ziga xos tomonlari bor-da. Xitoycha unvonlar, Xitoycha ismlar, Xitoycha kiyimlarni shundoqqina ko'chirib olganda edi biz Turon sivilizatsiyasi demas edik. Bu yerdan bizim mintaqamizdan olib borilgan shishalar olib borilgan va u yerda Xitoy saroyida bu narsaga juda katta nima bilan qiziqish bilan qaralgan. Hozirgi kunda zamonaviy dunyoni ko'radigan bo'lsak, masalan Milan yoki Parij moda uylarida mana bunaqa kiyimlar bu mavsumda moda bo'ladi, mana shunaqa kiyiniladi deydi-ku. Xuddi shu narsa ilk o'rta asrlarda Turon markazi bo'lgan Samarqandni kiyimiga qarab kiyinish holatlari haqida ma'lumotlar uchraydi. Nasib qilsa bu loyiha amalga oshsa, demak tarix o'zgaradimi? Tarixiy kitoblar, darsliklar. Biz kelajakda birligimizni yanada kuchaytirish, birlik aloqalarimizni mustahkamlash uchun yagona masalan Turon tarixini yaratishimiz lozim. Bu xalqimizni, butun mintaqadagi mamlakatlarni birlashtirishda eng katta namuna bo'ladi.